albatta bundan juda judayam xafa bo'ldik biz juda yham xohlagan edik bunga juda yam yaqin edik o'sha uchun bu oxirgi ikkita o'yin biz uchun juda yam og'ir bo'ldi bunga albatta bir nechta sabablari <Sanye> bor birinchi sabablardan biz mavsumni bir tekisda barqaror davom ettirmadik ko'p achkolarni yo'qotdik ikkinchi sabablardan o'sha oxirgi o'yinlarga ruhiy tayyorgarlik olib borishda ancha qiynaldik chunki bunga birinchi sabab bu o'yinlardan oldin kubokni qo'lga kiritganimiz albatta bu yigitlarni ishtiyoqini ancha so'ndirdi man o'ylaymanki bu narsalar o'sha ikkita oxirgi o'yinimizda ta'sir qildi kubok o'yinidan keyingi o'yin biz dinamo bilan o'tkazganimizda ham bu o'yinimizda ko'rinib turgan edi o'shan uchun o'ylaymanki bir necha sabab bo'ldi biz o'sha oldimizga qo'ygan asosiy vazifa yoki maqsadimiz orzuyimizga erish erisha olmadik albatta bu jamoamizni ham futbolchilarimizni ham muxlislarimizni ham ranjitdi lekin bir narsani aniq ayta olamanki jamoamiz ancha tajriba orttirdi bu o'yinlar orqali o'sha uchun o'ylaymanki maqsadimiz o'zgarmaydi eng oliy maqsad o'sha chempionlik uchun har doim biz harakat qilaveramiz yo'q man o'ylaymanki biz uh, qadam tashladik desak ham bo'ladi uh, chunki bu yilgi mavsumda biz juda katta katta o'yinlarda ishtirok etdik uh, bu o'sha liga chempionovni of play off o'yini uh, yil uh, boshida super uh, kubok o'yini kubok uh, musobaqasida oxirigacha uh, bordik uh, chempionatda ham oxirgi uh, uh, turlargacha chempionlik uchun kurashib bordik uh, jamoamizni aksariyati uh, endi tajriba orttiradigan o'yinchilar um, yosh deb bo'lmaydiyku tajriba orttiryapti e, man o'ylaymanki bu tajribalar e, mana shu kelgusi maqsadlarimiz uchun asqotadi deb o'ylayman o'sha uchun e, aniq ayta olaman biz tajriba orttirib keyingi o'sha e, e, mavsumlarga katta qadam tashladik deb no, ko'p jamoalar e, natija uchun o'ynashdi Uh, buni ham o'zlaring ham amin bo'ldinglar o'sha uh, tushib ketmasligi uchun ham yoki chempionlik uchun ham uh, ko'p jamoalar uh, kurash olib borgani har yilgiga nisbatan bu yil qiziqroq o'tdi o'zlaring uh, guvohi bo'ldinglar oxirgi uh, turlargacha chempion ham o'sha tushib ketadigan jamoa ham aniq bo'lmagani uchun mana shu narsasi bilan ko'proq ajralib turdi boshqa mavsumlarga qaraganda ну no, sekinlashyapti deyolmaymanu lekin uh, ko'p jamoalar uh, tartibli sabrli o'ynashga harakat qilyapti uh, bu degani natija uchun natija muhim bo'lyapti o'sha uchun uh, ko'p jamoalar ochiq o'yindan uh, qochib uh, ko'proq himoyaviy uh, yoki tartib bila o'ynashga harakat qilyapti o'sha uh, jihatlari manimcha o'sha uh, jamoani -no, o'yinlarini sekinlashtirgandek tuyulishi mumkinu uh, lekin futbolda birinchi natija uchun kurashilganda albatta bu narsalarga e'tibor qaratiladi eng katta ta'siri man o'ylashimcha milliy terma jamoamiz murabbiylari chempionatimizni muntazam kuzatib bordi nomzodlarni o'yinlarini darajasini kuzatish aniqlab olish imkoniyatiga ega bo'ldi man o'ylaymanki bu narsa ular uchun juda katta yordam bo'ldi o'sha jihatini olganimizda milliy terma jamoa uchun bu mavsum yana aytish kerakki o'sha jamoa milliy terma jamoamiz официальный o'yinlarni ko'p o'ynamadi bu yil deyarli o'ynamadi o'sha uchun o'yinchilarni kuzatib tarkibla aniqlab olish uchun murabbiylar shtabi uchun qulay mavsum bo'ldi chempionat o'zi no, uh, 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 bu yil mavsumda barcha o'yinlar faqat biz uchun emas barcha jamoalar uchun qiyin bo'ldi agar e'tibor qaratadigan bo'lsanglar biz aytyapmiz nasafni o'z qo'lidai deb o'sha birinchi peshqadam har doim o'zgarib turdi ba'zida paxtakor uh, uh, bo'ldi ba'zida nobahor surdiyona jamoasi ham qaysidir turdan keyin birinchi o'rinlarda bo'lganedi o'sha uchun o'zgarib turdi o'sha peshqadamlar o'sha uchun kutilmagan o'yinlar ko'p bo'ldi natijalar ham Chun, albata, kerek, Bum, camuasabila, camuasabila. Jamuadan, biz kutgandek ba'zi o'yinlarda bo'lmadi biz uchun qiyin o'yinlar albatta buni hisobga olishimiz kerak ko'p ochko yo'qotgan o'yinlarimiz bo'ldi bu olimpik jamoasi bilan nefchi jamoasi bilan ikkala jamoadan biz atigi ikki ochkogina qo'lga kiritdik balki noqulay deb bo'lmasligi mumkin lekin biz ochko yo'qotganimiz biz uchun alamli bo'ldi eng mashaqqatli eng qiyin o'yin albatta bu kubok finali deb o'ylayman chunki qo'shimcha vaqtlarga o'tdi qo'shimcha vaqtlarda g'alaba to'pini kiritib g'alabaga erishdik bu oson bo'lmadi ruhiy tarafdan ham jismoniy tarafdan ham eng og'ir o'yin bo'ldi albatta qilish kerak hech bir jamoa klub futbolchilariga bu narsani ta'kidlamasligi mumkinu shu narsaga e'tibor qaratmasligi mumkin lekin boya aytib o'tganimdek har bir o'yin natija uchun kurashiladi natija uchun hamma usullarni qo'llab ko'rishadi albatta bu narsani to'g'irlash kerak bu narsadan qochish kerak bu narsani o'sha oldini oladigan jihatlarga e'tibor qaratish kerak bo'ladi manimcha bu narsa manimcha ko'proq o'sha hakamlarga ham bog'liq bo'ladi chunki hakamlar agar bu narsa kuzatiladigan bo'lsa futbolchini tezroq maydondan chiqarib qo'yishni yo'lini topish kerakdir yoki o'sha qo'shimcha vaqtni ko'paytirish kerakdir o'sha uchun hakamlarga ham bu narsa ko'p bog'liq narsa bo'ladi albatta bu xuniy holat bu narsani man qoralayman и o'z futbolchilarimga ham har doim ta'kidlayman bu narsa bilan shug'ullanmaslikni nasaf jamoasi har qanday holatda ham har doim oldiga o'sha yuqori maqsadlarni qo'yib kelgan e, shunday bo'ladi keyingi mavsum e, biz uchun eng og'ir qiziqarli mavsum bo'lishini kutyapmiz chunki e, biz e, ko'p katta o'yinlarda ishtirok etamiz liga chempionifda davom ettiramiz A, saudiya jamoasi bilan e, keyin manimcha superkubokda ham biz ishtirok etsak kerak paxtakor bilan undan tashqari chempionat kubok e, musobaqalari bor и e, birinchi marta o'sha e, yangi formatdagi liga chempionov o'yinlariga qatnashamiz avgust oyidan o'sha uchun qiziqarli og'ir mavsum kutyapti imkon qadar jamoamizni yaxshi tayyorlashga harakat qilamiz